assalomu alaykum azizlar biz o'n to'rtinchi maktabning o'quvchilarimiz biz bugun bu yerga uh, uzun tuman hokimligi tashabbusi bilan tashkil etilgan hokim kubogi ikki ming yigirma ikki tanlovida qatnashish uchun keldik men o'n to'rtinchi maktabning o'ninchi a sinf o'quvchisi hidirova nargizaman bugun bu tanlovning tarix fan yo'nalishi bo'yicha ishtirok etyapman menga bu tanlovningdan taassurotlarim shundayki bu tanlov menga juda ham yoqdi chunki bu tanlovdagi savollar testlar o'sha ham biroz murakkab ham juda ham qiziqarliligi bilan menga juda ham yoqdi bundan tashqari o'sha test bo'lishiga qaramasdan o'quvchini qiziqtira oladigan savollar berilgani menga juda ham yoqdi men bunday tanlovlarni yanada ko'proq bo'lishini istayman va shu tanlovni tashkillashtirilganlarga tashakkur bildirib qolaman assalomu alaykum azizlar biz 14 maktabdan tashrif buyurganmiz men 9 b sinf o'quvchisi va gulsanam tarix fandan ishtirok etmoqdaman mening tarix bu tanlovdagi fikrlarim savollari biroz qiziqarli murakkabligi qiziqarliligi keyin ma'noliligi bilan ajralib turadi bundan tashqari bizni qo'llash uchun termiz davlat universiteti o'qituvchilarini ham tashrif buyurganligi bu bizni juda ham xursand qildi ya'ni biz yoshlarga berilayotgan shuncha imkoniyatlar bizlar uchun shunday tanlovlar o'tkazishlaridan biz juda ham baxtiyormiz hozir biz savollarga javoblarni belgilab chiqdik va yuqori o'rinlarni egallashdan umid qilib turibmiz